Xabar berib borayotganimizdek, Qonunchilik palatasida bo'lib o'tgan majlisda O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasining umumxalq muhokamasi muddati 1-avgustgacha uzaytirilgani ma'lum qilindi. Joylarda uchrashuvlar, fikr almashinuvlar, taklif va munosabatlar yuzasidan muloqotlar davom etmoqda. Bosh qonunimizga kiritiladigan o'zgartirishlar inson jamiyat davlat prinsipiga asoslangan bo'lib, milliy konstitutsiyaviy o'zlikni aks ettiradi va amaldagi konstitutsiyamizning barcha bo'limlariga tub o'zgartirishlar kiritishni ko'zda tutadi. Ta'kidlash joizki, konstitutsiyaviy tuzatishlar avvalambor jamiyatning turli ijtimoiy qatlamlariga mansub bo'lgan fuqarolarning shaxsiy, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy, madaniy va ekologik huquqlari hamda manfaatlarini ta'minlashga, himoya qilishga qaratilgan to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan normalarga aylanadi. Fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashida O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi viloyat kengashi bilan hamkorlikda tashkil etilgan tadbirda shu haqda so'z bordi. Inson hamda fuqaroning huquq va erkinliklarini ta'minlash davlatning oliy maqsadi ekanligiga alohida urg'u berilayotgani ta'kidlab o'tildi. Konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgartirishlar bevosita mana 60 dan ortiq moddaga 200 ga yaqin berilayotgan takliflarni fuqarolarimiz o'zlarini munosabatlarini bildirganlari ham, bu ham har bir fuqaroni o'zini konstitutsiyaga bo'lgan munosabati befarqmasligidan bildiradi. Qolaversa konstitutsiyaning asosiy prinsipi inson jamiyat davlat deb yuritilishi, bu ham bir konstitutsiyaning asosiy inson tamoyiliga qaratilganligi, uni huquq va erkinliklariga qaratilganligiga misol bo'la oladi. Qolaversa, konstitutsiyani yana bir moddasida qilib ko'rsatilyaptiki, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini O'zbekiston tashqarisiga chiqarib yuborilishi yoki boshqa davlatga berilishi mumkin emasligi kafolatlanganligi ham bu konstitutsiyaning asosiy bir moddalarida kiritilayotgan o'zgartirishlardan biri hisoblanadi. Qolaversa, fuqarolarimizning huquq va erkinliklari, sud huquqi sohasida amalga oshirilayotganligi, mulk daxlsizligi, tadbirkorlarimizni asosiy bugungi kundagi, qolaversa fermerlarimizni yerga egalik bo'lgan huquqini daxlsizliklari hammasi konstitutsiyada har bir moddasida aniq va oydin ko'rsatib berilmoqda. Muhokamalarda so'z olganlar kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar avvalo inson qadri uchun degan tamoyilni ro'yobga chiqarishga qaratilganiga e'tibor qaratib, konstitutsiyaviy qonun fuqarolarning mehnat, ijtimoiy va ekologik huquqlarini, shu jumladan aholining ehtiyojmand qatlamlari huquqlarini konstitutsiyaviy jihatdan kafolatlashni kuchaytiradi. Bu davlat hokimiyati asoslarini yanada takomillashtirishga, parlamentning vakolatlarini kuchaytirishga, fuqarolarning qonunchilik jarayonidagi faol ishtirokini ta'minlashga xizmat qiladi. Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida belgilab berilgan asosiy ustuvor vazifalarni amalga oshirish maqsadida bugungi kunda mamlakatimizda konstitutsiyaviy islohotlar amalga oshirilmoqda. Olib borilgan uchrashuvlar hamda partiyamiz faollari umuman olganda xalqimizdan kelib tushayotgan takliflarni asosiy qismi mana konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishlar hamda bu borada xalqimizdan kelib tushgan takliflar konstitutsiyani muallifi xalq ekanligini mana bugun ko'rsatib turibdi. Mana shu konstitutsiyaviy komissiyaga kelib tushgan takliflarni umumiylashtirganda mana mulk daxlsizligi huquqi hamda O'zbekistonni huquqiy ijtimoiy davlat ekanligi alohida belgilab berilayotgani bu borada xalqimizda har bir jabhasida eng avvalo mana shu konstitutsiyaning eng asosiy tamoyili ustuni inson qadri tamoyili deb belgilanish ham mana shu xalqimizni birinchi navbatda manfaatlari qadri mana shu konstitutsiyadan tortib hamma qonunlarda aks etishi belgilab qo'yilmoqda. Muhokamalarda so'zga chiqqanlar taklif etilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar haqida fikr mulohazalarini bildirdilar. Konstitutsiyaviy islohotlar jarayoni qizg'in pallada. Umumxalq muhokamasi natijalari umumlashtirilib, qonun loyihasi yanada takomillashtiriladi. O'zbekiston xalqaro islom